Va nihoyat rubl kursi ko'tarilishni boshladi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda valyuta kursi va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 11 sentyabr kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 10 so'mga qimmatlab 12147 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,214,725 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 2 so'mga arzonlab 13000 etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,300,000 ni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi va nihoyat ko'tarilishni boshladi. Xususan 1 rubl 124 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 124330 so'mga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.